Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan har doimda Hayot Mahmedov. Bugun inshaalloh hakimkalarim Metro Shokskidan sizlar uchun video tayyorlashga qaror qildim. Juda ham ko'p insonlar aka, nima uchun faqat Begavayda video qilasiz? Bitta Shokskidan ham qiling degani uchun mana sizlar uchun harakat qildim. Bugungi spiska Metro Shokski o'zbek migmatoridan chiqqan spiskalarni tanishtirib o'taman. Xo'p, akukalar sizlar vaqtingizni olmayman. Bugungi video tez-tez hamda qisqa bo'ladi. Unda bismillahirrohmanirrohim deb boshladim. Damadedo Toshkent 8500 ga 23.5 O'zbekiston havolar 19 21 24 27 mayga bor. Bemalol sotib olishingiz mumkin akalar. Damadedo Nukus 17 20 24 27 mayga 7500 dan 10200 gacha bo'lgan Senada hozirgi paytda sotuvda akalarim. Bagajim buni ham 23 ga 5. Farg'ona Namangan akalar bitta qilib o'qiyapman. 19 21 24 26 31 mayga 11700 dan 13800 rublgacha bo'lgan. Bagaj ekosiniki ham bir xil 23 ga 5 bagajdan. Damadedo va Termiz 18 21 25 28 mayga bir xil standart narxda 32 8 bagaj 13000 rubldan. Damadedo va Qarshi 2 kunga boradigan O'zbekiston havolari 23000 30 mayga 13800 rubldan 23 ga 5 bagajda. Damadedo Samarqand akalarim, Samarqandli akalarimiz uzr so'raymiz. Bu jitta qimmat ekan, iloji endi o'qib berishga harakat qilaman. 17 19 24 26 mayga 13800 dan 15900 rublgacha bo'lgan Senada hozirgi paytda bemalol sotib olishingiz mumkin. Hamda Navoiy akalarim bo'lsa 18 maydan 25 maygacha 10200 dan bir xil narxda akalar 23 ga 5 bagaj. Hamda Damadedo Buxoro 17 maydan 31 maygacha 8500 dan 10200 rublgacha bo'lgan 23 ga 5 bagajda sotuvda ekan. Oxirgi spiskamiz Urganchli akalarimiz uchun 21 maydan 30 maygacha 11700 dan. Urganchliklar mana akalar sizlar uchun arzon spiska 11700 dan. Bu hammasi hozir o'qib berganlarim O'zbekiston havolari 22 5 bagaj 32 8 bagajlidan o'qib berdim. Hamda shuni unda aytib o'tmoqchiman, kimda kim Moskva yoki Podmoskva oblasida bo'lsa, dokument bo'yicha muammosi bo'lsa, bemalol olmayga telefon qilinglar, shu ko'rib turgan raqamlarga. Registratsiya, prodleniya, prosrochka bo'lgan akukalarimizga qo'ldan kelgancha yordam qilib, hamda 100% 3 oy bazada turadigan registratsiyani qilib berishga harakat qilinadi. Inshaalloh akukalarim, bugun O'zbek 24 dan chiqqan spiskalar bilan sizlarni tanishtirib o'tdim. Akalar unutib qo'ymanglar, biz onlayn bilet ham sotamiz. Faqatgina adashib qolmanglar. O'zbek 24 avtokassasi Moskvada faqat 2 filial. Metro Shokski 3-likni 3-chi vaqt, Moskva metro Begavay 7-likni 2-chi vaqtda. Har doimda sizlar bilan Hayot Mahmedov bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, Allohga omonat sizlar. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarga juda ham foydali hamda ishonchli yuk tashish xizmati. Xurishdagi ham tanidiganlar juda ham ko'p. Xurishdagi tez-tez gapiramiz aka, mashina o'zingizniki. Ha, o'zimiz mashina. Men obunachilarimga nech puldan? Manzildan manzilgacha 200 rubl. Xullas eshigini taydan olamiz, uyigacha yetkazib beramiz. To'g'rimi? Qayerdan bo'lishdan qat'iy nazar. Xudodan olyapmiz. Peterdan ham olyapmiz. Peterdagi akalar sizlar uchun mana 200 rubl. Farqi yo'q, Moskva Peter. Joyimiz qoldi. Ozgina joyimiz qoldi. Bir qator ko'rsatib qo'yamiz aka, kelib tursangiz. Shu taraflar iltimos qilamiz, kimdan-kim yuk kerayotgan bo'lsa, obizatni ichidan nima bo'lsa yozib, telefon nomer, adreslargacha yozib qo'yishlar, so'rab qolamiz. Telefon nomeri shuni unda aytib o'tib ketay endi. 8966 155 22 22 WhatsApp, Telegram, Imo ishlaydi. Bemalol aloqa qilsangiz bo'ladi, kelib, ishonarli o'zini mashinasi, behijolat, bespasredniy deydi-ku, alinaqa. Olib taqilib gapirganda. Xudo xohlasa ishonchli. Bemalol